Quloq solib o'tirsin. Uylari mevalarga to'laversin. Va yurtning mehmonlari yana kech bo'lsa ham kelaversin. Ukamni ham bag'ridan shamol yelaversin. Qo'llarida sotkasi yaxshi bo'lsin, xotkasi. Kelaversin mehmonlarning cho'tkasi. Baxshini ham bugun to'lib ketdi setkasi. Viloyatda bir ikkita alkash petkasi. Kelib qoldi mana boyovutning cho'tkasi. Chapkasining soyasi yaxshi bo'lsin, ukamni ham makkay poyasi. To'y ham bo'ladi ozroqgina royasi, Allohni tushgan ekan bugun soyasi. Orqasida rotasi osilib tursin kechqurun ham sotasi. Kechirasan gapni bo'lsa xotasi. Buratda bir ikkita nakasi. Eson bo'lsin boyovut mana akasi.